2023 yılının yanvarından hükümette özgürlükler amalga oşırıldı. Qator vazirlikler yangi nom ostida birlashdi. Qo'mitalar tashkil etildi. Mahalla qanday o'zgarishlar bilan yangi yilni boshladi? 2022 yılının 20 dekabr kuni O'zbekiston Respublikasi prezidenti Shavkat Miromonovich Mirziyoyevning Oliy Majlis va O'zbekiston xalqiga navbatdagi murojaatnomasida yangi ma'muriy islohotlar to'g'risidagi farmonni imzolaganini ma'lum qildilar. Uzoq tayyorgarlik ko'rgan ushbu islohot doirasida birinchi bosqichda vazirliklarni isloh qilishni, hukumat ish uslubi ham tubdan o'zgarishini, eng avvalo vazirlik va idoralar soni hozirgi 61tadan 28tagacha kamaytirilishi haqida aytib o'tdilar. Har bir vazirlik tegishli sohada davlat siyosatini amalga oshirishga mas'ul bo'lib, tarmoq tarkibidagi qo'mita, agentlik va inspeksiyalarga rahbarlik qilishini, ko'p vazirlar o'zgaradi. O'z sohasini chuqur bilimdoni, fidoi va ishidan xalq rozi bo'layotgan vazirlar lavozimida qolishini, davlat xizmatchilari soni esa bosqichma-bosqich 25%dan 30%ga qisqarishini, iqtisod qilinadigan mablag'lar ijtimoiy masalalarga yo'naltirilishi haqida to'xtalib o'tdilar. Iqtisodiy taraqqiyot va kambag'allikni qisqartirish vazirligi, bandlik va mehnat munosabatlari vazirligi, mahalla va nuroniylarni qo'llab-quvvatlash vazirligi, tibbiy ijtimoiy xizmatlarni rivojlantirish agentligi. Yuqorida sanab o'tilgan 3ta vazirlik va 1ta agentlik birlashtirilib yangi kambag'allikni qisqartirish va bandlik vazirligi tashkil etildi. 2023 yil 1 yanvardan boshlab viloyat mahalla va nuroniylarni qo'llab-quvvatlash boshqarmasi, shuningdek tuman shahar bo'limlari yangi tashkil etilgan kambag'allikni qisqartirish va bandlik vazirligi tasarrufida faoliyat yurishi rejalashtirilmoqda. 3ta vazirlik kesimida tashkil etilgan yangi vazirlik mahallalarga qanday imkoniyatlarni beradi? Mahalla tinchlik va osoyishtalik poydevori, ahillik va hamjihatlik, ma'rifat va tarbiya qo'rg'onidir. Shuning uchun ham bundan buyon davlat investitsiya dasturlari mahalla darajasiga tushiriladi, dedilar muhtaram prezidentimiz o'z murojaatlarida. Avvalambor 2023 yilda aholi tomonidan taklif berilgan suv, elektr, yo'l, maktab kabi loyihalar uchun qariyb 3 barobardan ko'p, ya'ni 8 trillion so'm yo'naltirilishini, har bir mahalla o'zining kutubxonasi, sport maydonchasiga ega bo'lishi zarurligini ta'kidladilar. Mahalla o'zining muammosini mustaqil hal etish uchun mahalla byudjeti tizimi joriy etiladi. Buning uchun 2023 yil 1 yanvardan boshlab undirilgan mol-mulk va yer solig'ining bir qismi mahallaning o'zida qolishi belgilandi. Yurtboshimiz tomonidan mahallalarga berilgan bunday imkoniyat mahallalarning ijtimoiy, iqtisodiy infratuzilmasining rivojlantirilishiga hamda mahallalarda kam ta'minlangan ijtimoiy himoyaga muhtoj aholi qatlamiga moddiy va ma'naviy yordam ko'rsatishga qulayliklar yaratadi. 2021 yil 21 sentyabrda mamlakatimiz prezidentining 5250 son qarori kuchga kirdi. Ushbu qarorning mazmun mohiyati haqida qisqa to'xtalsangiz. O'zbekiston Respublikasi prezidentining 2021 yil 21 sentyabrda ochiq byudjet axborot portali orqali jamoatchilik fikri asosida shakllangan tadbirlarni moliyalashtirishni yanada kengaytirish chora-tadbirlari to'g'risidagi 52-50 sonli qarori imzolangan. Qarorda faollarni byudjet jarayoniga jalb qilish mexanizmining ishga tushirilishi joylarda aholini qiynab qo'yayotgan muammolarning yechimini topish va jamoatchilikni byudjet jarayonining ishtirokchisiga aylantirishda alohida vosita bo'lib xizmat qilishi ko'rsatib o'tilgan. 2021 yilda o'tkazilgan tashabbusli byudjetlashtirish jarayonida fuqarolardan kelib tushgan murojaatlarda bayon etilgan o'rinli va dolzarb muammolarni qisqa muddatlarda bartaraf etish, davlat byudjetini shakllantirish va hududlarni ijtimoiy iqtisodiy rivojlantirish loyihalarini ishlab chiqish jarayoniga aholini faol jalb etish maqsadida ushbu qaror qabul qilingan. Mana bir yildirki davlat moliya siyosatida ochiq byudjet loyihasi joriy etildi. O'tgan yilning aprel va sentyabr oylarida ochiq byudjet portali orqali qator takliflar o'rganildi. Ushbu loyiha doirasida Olmaliq shahri mahallalari faol ishtirok etdimi va bu qay darajada manfaatli bo'ldi? Olmaliq shahrida ochiq byudjet portali orqali g'olib loyihalar soni 1-mavsumda 11 ta, 2-mavsumda 15 tani tashkil etadi.
aldı topluluğun röyahlarını amalga aşırış yüzyıldan büyütmez təşkilatlarını anıqlaş boyunca mənzilli röyahat şəkillendirilgən həm də halk deputları Almanlıq Şahar Kengeç tamamından təsirləngən. 2022-ci il 1-ci mavsumda 11-də layıqa alıb deyip topluluğun olub, şundan 3-dəsə məxallə fuarlar yerlərlərə doğru gələdi. Bu, Bostan məhəllə fuarlar yığını, içi köçələrini asfaltlar üçün 263-də ağız bilən alıb deyip topluluğun. İkinci məhəllənin Bağara məhəllə fuarlar yığını, Metallur köçəsində beton yürəklər kuruş üçün 196-də ağız bilən alıb deyip topluluğun. Üçüncü məhəlləmiz Hamza məhəllə fuarlar yığını olub, İxtiram köçəsində avadanlaşdırış təklifi 94-də ağız bilən alıb deyip topluluğun. 2022-ci il ikinci məhsumda isə 15-də layıqa alıb deyip topluluğun olub, şundan 7-dəsə məhəllə fuarlar yığınlarə doğru gələr. Birinci məhəlləmiz Navruz məhəllə fuarlar yığını. Tong və Saadat içki köçələrini asfaltlaş və tamirləş təklifi 1312-də ağız bilən alıb deyip topluluğun. İkinci məhəlləmiz Tinçlik məhəllə fuarlar yığındakı köçələrə kanalizasiya, aqvasu quvurlarını ornatış təklifi 433-də ağız bilən alıb deyip topluluğun. Gültepe məhəllə fuarlar yığını içki köçələrini tamamlaş boyunca bir Gültepe köçəsində 150 metr, birinci Tar Andijan köçəsində 550 metr, Majindal köçəsində 200 metr, Birk Kəlməkir köçəsində 400 metr, cəmi 1300 metr olub, layihə təklifi əsasında 363-də ağız bilən alıb deyip topluluğun. Muqimi məhəllə fuarlar yığını Muqimi köçəsində asfaltlaş təklifi 318-də ağız bilən alıb deyip topluluğun. Musa Cəlil məhəllə fuarlar yığını hududdakı arıq və zoğullarını tamamlaş üçün 315-də ağız bilən alıb deyip topluluğun. Altın məhəlləsi içki köçələrini asfaltlaş üçün 297-də ağız bilən alıb deyip topluluğun. Bostan məhəllə fuarlar yığını 1-2-5 dəhələrdəki içki köçələrini asfaltlaş üçün 139-də ağız bilən alıb deyip topluluğun. 2023 yılın fevralida açıq budjet portaliga takliflar qabul qilinadi. Bu imkoniyatdan bugün mahallalarımız qanday foydalanayapti? Açıq budjet dahasının ötken bosqichlarida yol qo'yilgan kamchiliklarni takrorlamaslik maqsadida berilgan bunday imkoniyatlardan unumli foydalanish uchun shahar, mahalla va nurayonni qo'llab-quvvatlash hamda moliya bo'limi xodimlari hamkorlikda sektorlar va mahallalar kesimida shuningdek faollar o'rtasida Açıq büjet ahvalat partları arkaya təkliflər kiritilişi, xoğalarının ağız veriş cəyaranı haqqıda toluq malumatlar verilib, düşündürüş işləri alıb barılmaqda. Barca cəbxada 2022-ci yıl sarxısab qılındı. Aynan şahrımız mahallalar fəaliyyəti də yıl qanday yakunlandı, qanday kəmçilikləri yüzəgə keldi, qanaqa yutuqlarga erişildi. Umumən olganda 2022-ci yıl mahallalar fəaliyyəti də keskin bürülüş buldu. Desek mübalağa olmaydı. Sebabı yurtbaşımız taşabusları bilen mahalle faallar yığınlarına bir kançı yengi işletler cari etirdi. Cümleden hakim yardımcısı lavazımı, mahallelerde kembağalıkını kıskartırış, mahalle infratürülmesini rövajlantırış, tedbirkarlıkını rövajlantırış, işsizler bandını təminləş, meseleleri bilen şoğullanırdı. Hatın kızlar faalı, mahalledeki 30 ve önden katlı yaştaki hatın kızlar bile işleydi. Yaşlar yetekçisi ise mahalledeki 18 30 yaşdakı barcha yigit qizlar bilan ishlaydi. Profilaktika inspektori mahalladagi huquq targ'ibot ishlari hamda huquqbuzarlik va jinoyatchilikni oldini olish bilan shug'ullanadi. Yuqoridagi xodimlar salohiyatiga mos ravishda ularning faoliyatini muvofiqlashtira oladigan oliy ma'lumotga ega, mahallada obro' e'tibor qozongan namunali oilalik insonlar 2022 yil may oyida mahalla faollar yig'ini raislari lavozimiga saylandilar. Görüb turganingizdek, mahalla aholisining har bir qatlamining mahallada vujudga keladigan muammolarining yechimini topuvchi mas'ul egasi bor. Va shu bilan birga mahalla aholisi uchun bir qancha qulayliklar yaratdi. Joriy yildagi reja va maqsadlar. Aslida 2023 yilga mahalla obodligi, xalq farovonligi uchun rejalarimiz ko'p. Bizning asosiy faoliyatimiz yilimizga mos ravishda insonga e'tibordan boshlanadi. Barcha chora-tadbirlarimiz aynan xalqqa e'tibor, unga xizmat qilishga qaratilgan. Doimiy ishlarimizga qo'shimcha holda 2023 yilda bajarishimiz rejalashtirilgan ayrim yo'nalishlar bo'yicha to'xtalib o'tsam. 2023 yilda mahalla xodimlari bilan onlayn muloqotni yo'lga qo'yish. Maqsadda barcha mahalla faollar yig'inlarida internet aloqa tarmoqlari o'rnatilib,
axborot kommunikatsiya texnologiyalari bilan to'liq ta'minlash, elektr energiyani iqtisod qilish maqsadida har bir mahalla binolariga quyosh panellarini o'rnatish, 14 ta mahallalarda qurilayotgan yangi mahalla binolarini qurilishini yakunlash, jihozlash va moddiy texnik bazasini yaratish, yashil makon umummilliy harakati doirasida mahallalar hududida yashil makon va yashil jamoat parklarini tashkil etish rejalashtirilgan.